Yo'l harakati qoidalarini puxta o'zlashtirgan, qoidabuzarlik sodir etmasdan harakatlanadigan haydovchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Ammo ayrim haydovchilarimiz qoidalarga amal qilishdan ko'ra yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan talashib tortishishni, ularning ishiga to'sqinlik qilishni afzal ko'rishadi. Ma'lumki, hozirgi kunda avtomobil yo'llarimizda maxsus tezlik o'lchash uskunalari bilan jihozlangan avtomobillar tezlik bilan bog'liq qoidabuzarliklarni aniqlashmoqda. Bu esa ashaddiy qoidabuzarlarga, aniqrog'i, tezlik ishqibozlariga yoqmaydi. Shu yil 20-avgust kuni Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tasarrufida bo'lgan ana shunday maxsus transport vositalaridan biri M39 xalqaro avtomobil yo'lining Zangiota tumani hududidan o'tgan qismida ish olib borayotgan edi. Shu yerdan o'tib ketayotgan haydovchi Muzaffar Rahmonovga aftidan ushbu avtomashinaning bu yerda turishi yoqmadi. Shu sabab u o'z boshqaruvida bo'lgan Cobalt rusumli transport vositasini to'g'ri uning oldiga olib kelib to'xtatdi. O'zi esa transport vositasidan tushib, qo'l telefoniga tasvirga ola boshladi. Bo'lgan narsa, men ko'chadagilar deb o'yladim da to'xtadim. To'xtatmadingmi? Yo'q, men o'zim to'xtadim, oldida to'xtadim. Menga rasmga olib turtdilar dedim. Men mashinada yurib kelayotganda shofirlar aytdi. Qaysi shofirlar? Shofirlar yo'lda yurib kelayotgan mashina. To'xtatib yetishdimi yo qanday yetishdi sizga? Yo'q, to'xtamasdi, oynadan. Oynadan baqirib yetyaptimi? Rasmga qilyapti deyapti. Suyomga nima? Rasmga olyapti dedi. Foydalanmayman. Yo'l patrul xizmati inspektori avtomobildan tushib, ushbu fuqaroga uning ishiga xalal bermaslikni so'raydi, ammo u qaysarlik qilib bu talabni bajarmaydi. Shundan so'ng ichki ishlar boshqarmasidan yordamchi kuchlar chaqiriladi. Ular xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmayotgan haydovchini ichki ishlar idorasiga olib ketishadi va kerakli hujjatlarni rasmiylashtirib, ularni mazmunan ko'rib chiqishlik uchun sudga chiqarishadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Zangiota tuman sudida to'plangan hujjatlar, guvohlarning ko'rsatmalari atroflicha o'rganib chiqildi va sud o'zining qonuniy hukmini e'lon qildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 183-moddasi va 194-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir etishda aybli deb topilsin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 183-moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. 194-moddasining 1-qismi bilan unga bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobar, ya'ni 245 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Bir qarashda haqiqat qaror topdi. Kamchilik bartaraf etildi deya xulosa chiqarish mumkin. Ammo sudlanuvchining o'zini tutishi, savollarga istamaygina javob berishi, pushaymonlikni to'liq his etmasligi odamni o'ylantirib qo'yadi. Men ichki ishlar xodimiga ishiga mishayat qildim, boshqa qaytarilmaydi. Unutmang, tezlik o'lchash moslamalari sizu bizning xavfsizligimiz uchun xizmat qiladi. Bu xizmatning samarali bo'lishi ham o'zimizga, qoidalar talablariga qay tarzda amal qilishimizga bog'liq.